Yadingizda bo'lsa, bundan bir necha oy avval biz Sportsuz saytida Kozim Arif bilan intervyu uyushtirgan edik. Hech kim xafa qilmaydigan qilib eting, uchta variant unda. Shuni aytaman, mana bor paxta ko'rdi, mana nasafta bor, aytmayman familiyalarini. Mo'ljallagan odamlarimiz bor. Bu juda ham ko'pchilikni hayron qoldirgan intervyu bo'ldi, sababi juda ham ko'plab vatandoshlarimiz Germaniyaning Eintracht jamoasining ma'lum miqdordagi aksiyadori vatandoshimiz ekanligini bilmasdi va o'sha intervyuda Kozim Aripov Nasaf jamoasi futbolchilarining xorijga chiqish imkoniyatini baland ekanligi va bu jamoani chinakam Yevropacha futbol o'ynash haqida ta'rif bildirib, vaqti kelsa albatta bu jamoani mehmoni bo'lish niyati borligini aytgan edi. Bu safarni biz uyushtirishga qaror qildik va ayni damda Kozim Aripov bilan birgalikda Qarshi shahrida bo'lib turibmiz. Bugun Navbahor va Nasaf jamoasi o'rtasidagi bahs bayramga juda ham ko'p sabablarimiz bor. Shu bilan birgalikda yana bir narsani alohida aytib o'tgan bo'lar edim. Bugun Kozim Aripovni o'sha Qarshi shahridagi bosh sarguzashtlarini jonli tomosha qilishingiz mumkin. Bu yog'iga e'tiboringizni bizdan uzoqlashtirmang. Ketdik. Asosan muxlislarga yaratilgan sharoitlar mana shu sip sektorimiz. Muxlislarga, ya'ni polega, maydonga yaqinroq bo'lgan joy qilingan. Ma'naviyat yuksakligini bildiradi. Panjaralar qo'yilmagan ekan. Panjaralarga yo'q. Odob, axloq, qarshiliklarda yaxshi yo'l qo'yilgan ekan. Ko'p stadionlarda hammasida panjara qo'yilgan. Bu tushib ketmaslik uchun. Yevropa ko'p stadionlarda panjaralar bordi. Yaxshi. Juda yaxshi yo'lga qo'yilgan ekan. Intizom masalasi qarshida yaxshi. Nasafda. Mana bizaning muzeyimiz, marhamat, tashrif buyursangiz. Kichkina bu ham ancha ko'p tarixga boy muzeyimiz. Muzeyimizdan asosiy sovrinlardan biri mana bu Afrika Kubogi. O'zbekiston klublar orasidagi yagona Asiyatskiy Kubogi hisoblanadi. Qarshida bo'lib o'tgan o'yinda SK Kuvayt klubidan sunoq qozonilgan g'alaba Afrika Kubogi taqdim etilgan. Birgina kubok yetishmayapti, bu Chempionlik Kubogi, O'zbekiston Kubogini, Chempionat Kubogini kiritsa nasib Xudo xohlasa, shuni bir joylashtirib, men o'ylaymanki, butun Qashqadaryo xalqi, O'zbekiston xalqi xursand bo'ladi degan bo'ladi. Tarixiy voqea bo'ladi. Inshaalloh biz hammamiz muxlismiz, muxlis bo'lamiz. Hozirgi narsa futbolga xush kelibsiz. Rahmat. Futbolchilarimiz, bosh muhandislar, bosh murabbiyimiz imzolashgan ko'p esdaliklar. Avvalo rahmat kattakon. Bizdan futbol xudo xolasa ko'pga sizlarga olib kelish va'da beramiz. Rahmat. Juda katta sovg'a bu biz uchun. Rahmat. Tashrifingiz uchun. Sizga, xush kelibsiz. Rahmat. Men juda xursand bo'ldim. Men bunaqa darajada deb o'ylamadim. Nasab xalqida yevropeyskiy uruvinga o'sha pashti chiqdi desa ham bo'ladi. Bu stadionni ko'rdim mana hozir infrastrukturalarni ko'rdim. Alisher ko'rsatdilar. Mana hozir men o'zingiz ham hozir ko'rsatdingiz, juda yaxshi bir o'rinlar hammasi. Hammasi Yevropa standartlariga mos. Endi faqat nasabdan bu shunday shart-sharoitlarni ko'rgandan keyin faqat g'alaba. Faqat g'alaba tilaymiz. G'alaba bo'lsin. Mana hamma o'zbeklarimizdan oldida yuzimiz yorug' bo'lsa, mana hozir keyingi liga chempion chiqishdi. To'g'rimi?
bitti. Playoff'ga çıkıştı. Keyingi bosqichdan hozir playoff bosqichida. Fevralda bo'ladimi u? Endi hozir muddat aniqlanmagan, oktyabr oyi degan. Bo'lishi mumkin. Mo'ljal bor. Qatarda chempion, jahon chempion. Shu munosabat bilan. Lekin akademiya mana hozir ko'rdim. Eng qiziq joyini ham ko'rdimki, shu panjara yo'q. Bu Asafa muxlislarini odobligi. Shunday. Eng kerak. Muxlislik madaniyati degan narsa ham bor, rivojlangan. Yuqori saviya madaniyat eng kuchlidi. Bu joylarda ko'radimiz, mana o'zim Yevropada ko'p joylarda ko'rganman, hamma yerda rishotka panjara qilib qo'yilgandi. Men kerak payt bo'lsa o'zimdan his qilib hozir aytaman. Nemis mutaxassislarini olib kelib, sizlarni masalan mutaxassislar nafaqat sizlar mutaxassislar, balki o'yinchilar ham, futbolchilarning o'zi ham Germaniyaga borib, stajirovka deyiladi. Stajirovka qilib, işte men o'qitib, deydi mana hozir tanaffus bo'lgan paytlarda to'g'rimi yo'qmi? Ularni chaqirsa bu yoqqa, sizlar borsanglar, har holda Asaf saviyasi ko'tariladi demoqchiman-da. Ha, lafim shunday bo'lsa-da. Hozir mana Asaf adashmasam, ochkolar soni bo'yicha peshqadamlardan bittasi. Bizda zaxira o'yinimiz bor. Avvalambor Kozim aka, shahrimizga O'zbekistonga xush kelibsiz. Rahmat. Bu tashrif uchun sizga kattakon rahmat. Yuqorida bildirgan edik fikrlar uchun sizga kattakon rahmat. Mana eslasangiz oldingi intervyularda siz Nasaf futbol klubini o'yinchilari haqida eslatib bir gapirib ketgan edingiz. O'sha joylari qanaqadir jumboq qolganda sirli saqlanib qolgan. To'g'ri. Shuning uchun mana vaziyatdan paytdan foydalangan holda, misol uchun o'sha oldingi bergan intervyuingizga bir izoh berib o'tsangiz, chunki bizni kuzatib borayotgan millionlab muxlislarimiz bor. Ular shuni kutib o'tirishibdi. Qanaqa, nima, kim to'g'risida gap ketgan edi? Shuni bir izoh bersangiz. Endi hozir mana shundan buyon o'zbek futbolini muntazam kuzatib boryapman hozir. Ayniqsa Nasaf klubini, o'shanda ham aytdim, shu Nasafga bo'lgan muhabbat, o'shani uyg'onib, uni bir alohida proyekt qilamiz, alohida loyiha qilamiz. Ya'ni Nasaf bilan Ayniqsa o'rtasida do'stona jamoalar uchrashuvlarini, ya'ni tajriba almashuvlarini. Ko'z ostimda futbolchilar endi mayli bugun qarshiga keldim, shunda o'yin mana Nasaf Navbahor. Qashqadaryodan har doim talantli o'yinchilar chiqib kelgan. Yana chiqib ham keladi. Qashqadaryo, Surxondaryo, Namangan juda iqtidorli futbolchilar ko'p. Agar ta'kidlab o'tadigan bo'lsam, Nasaf o'yinchilari mana Oznorchayev, keyin Bozorov Oybek, adashmasam. Ha, Bozorov. Keyin Akmal Mazgovoy. Akmal Mazgovoy ham yaxshi, juda. Hozir bu oldidan o'tib o'tdim. Xavbek masalasida ham o'rtani ham ham anaqani olib borib yuradigan Akmal. Bunaqa futbolchilar juda kam. Shu uchta futbolchiga qiziqishim bor. Lekin men bu futbolchilardan so'rardimki, o'zini o'zi ustida ishlash, yanada tajriba orttirish, bu bilan to'xtab qolish kerak emas-da. Oxirgi tochka emas, yana ham intilsa yana karyerasini ko'tarish kerak. Men hep o'ylardimki, mana shu uchta futbolchilardan bittasi top 5 ligada, Yevropa top 5 ligasida o'ynasa, o'zimni juda xursand qilib ko'rsatar. Mana hozir takliflar kelyapti, Har xil klublardan hozir men aytmayman. Mana Norchayevga qiziqish bor edimi? Bozorovga, Mazgovoyga. Qani ko'ramiz. Mana klub rahbarlari mana sizlar qani ko'ramiz hozir. Bu Nasaf natijalardan ham bog'liq bo'ladi. Qancha yaxshi klub o'ynasa, shuncha o'yinchilar ham yaxshi o'ynasa, Yevropa klublarini e'tiborini jalb qiladi. Albatta. Mana hozir ko'p joylardan eshitaman, ko'pmayin bilishadi men O'zbekistondanligimni. Shuning uchun menga chiqishyapti taklif qilib, mana shu o'yinchilarni nima deysiz, bizani klubda o'ynasa, xursand bo'laman dedim. Agar sizlar taklif bersanglar, ya'ni rasmiy ravishda taklif bersanglar, biz uni o'rganib chiqib, ya'ni munosabatimizni sizlar klub rahbarlariga bildiramiz. Kerak bo'lsa o'yinchilarni o'zi bilan gaplashamiz.
Daholasa işimiz umumiyen geliş geliyor. Yani umudum cüde kattı. Şu nasafdan yani ya karşı futboldan ham, karşı kadar ya futboldan ham. Yani bugün hakimle gelmiştim. Cüde kattı. Uzgartırışlar kırıklıklar bana hakimi. Uzlarını futbol düşünüşlerine, futbolu stadyonda kanaka, kaçanlama çimpanat bu işlerine uzlar et birle bu cüde kattı narsada. Zanaj futboldan anca düşünce ileri geldiler yani ben uz bugün kurdum. Şunu o zaman yine ettim ki Uzbekistan'ımız kanca futbolu başlarsa çünkü yakışı buladı. Bize ben dilerim şu tesra Uzbekistan cahan çimpanatı çıksa böyle. Bu bize tarihte kalemiz. Kazakistan'da şansı yok bilesle. İngonya diğerli ya, bu Avrupa'ya götük etti. Türkmenistan, Tacikistan, Kırgızistan yok. Fakat Uzbekistan'ım. Bitti şu Uzbekistan'ımız çıkardı. Daha kalırsa inşallah şu günlerini yetkizemiz. Nasıl futbolu yani bugün Ahmet Dileyim ha. Bugünkü uçuruşuda galiba. Ama ikili kuşlu yengiliz. Yaş futbol bolsun, hammamizga yaxshi. Sizga kattakon rahmat. Ayniqsa men aytmoqchi edim, bugungi o'yinga prognozingiz qanaqa o'zi aslida? Muxlislarga bir qanaqadir niyatlaringiz bormi? Mana bu yurgansiz shunaqa bir joyga. Men bilaman, Nobuxoro ham, Nasafa ham muxlislari juda xuddi ayni taraf Frankfurt muxlislariga o'xshagan. Masalan, Toshkentda Bunyodkor bilan o'yinda men o'zim shaxsan amin bo'ldim. Ko'rib Bunyodkor 20% tashkil qilganmiz, 80% Qashqadaryoda tashkil qildi. To'g'ri bir bo'ldi adashmasam, to'g'ri birga yutdi. Nasab xuddi o'z maydonida his qildi-da. Mana bugun ham o'ylaymanki, muxlislar Nasab jamoasini yanada qo'llab-quvvatlaydi. Va o'ylaymanki, g'alaba Nasab tarafda bo'lish kerak. Rahmat. Rahmat sizga ham. Ovqat masalasi juda yaxshi. Biz birinchi iqtisod, keyin siyosat deb iqtisoddan boshladik-da, keyin stadionga bordim. Juda stadion ham yaxshi, chiroyli. Yevropaski standartlarga javob beradigan har taraflama ultra savremenniy stadion bo'libdi. Eli tashqi qiyofasi uzoqdan ko'rsangiz Действительно, да, Франкфуртке кирип кеткенге окшойман. Рахмат. Ну Энди ҳамма жойга ободонлаштириш кетяпти, ага, бутун республикамизда. Мана кўриб турибсиз-ку ўзингиз ҳам. Ҳаммасини бошида юрт бошимиз туриб туради. Президентимиз туриб туради. Спортга бўлган эътиборлари, футболга бўлган эътиборларини мана шу самараси. Яқинда ҳам ўтказилди 23 ёшлилар ўртасида. Шуни ҳам бир групп bosqichlari qarshida bo'ldi. Bundan keyin ayollar o'rtasida bo'ladi, to'g'rimi? Chempionlar ligasi. Chempionlar ligasi bo'ladi qarshida. Bu har xil yo'nalishlar bor. Men sizga hozir juda qoyilman. Bu sport yo'nalishini ham yaxshi o'qib ketganingiz. Ya'ni aytmoqchimanki, mana bilyapsiz. Bu 23 jahon chempionatiga saralashni ham qabul qildinglar o'zingizlar. Bu bejiz emas, bekorga emas. Nega boshqa shaharni tanlashmadingiz? Sizlarnikiman. Mana hozir aytyapsiz, ayollar chempionatini ham aytyapsiz. Bu hokimni Angliyada sportga bo'lgan muhabbati birinchidan. Faqat futbolga emas, ya'ni boshqa sport. O'zi bugun Nasab bilan Navbahor borligi uchun bugun qolib, xudo xolasa endi komandamizni nasib bo'lsa g'alabaga erishsa. Kechqurun chiqib ketamiz. Kozim aka endi uzoqdan. Kozim aka asosiy o'sha Yevropada o'z sarmoyadorlaridan hisoblanadilar. Eintracht futbol klubini egalaridan, ta'sischilaridan hisoblanadilar. Va bugun maqsadlari siz bilan tanishish, umuman kerak bo'lsa Qashqadaryo viloyatida tadbirkorlik faoliyatini olib borish bo'yicha ham o'zlari takliflar bilan kelganlar. Juda ma'qul. Yer taraflama, aholi taraflama ham. Aholimiz ham 3-chi o'ringa turamiz. Muhabbat qo'ydimi? Unda futbol rivojlanadi. Futbol rivojlanadi. Endi hozir mana o'z xabaringizda endi hokim futbolga bo'lgan bo'lgan muhabbatini hamma bilar ekan. Butun stadiondagilar ham bilishadi bugun. Hokim bu ham kelar ekanlar, hokim bu ham kelarlar deb. Bu futbolga bo'lgan mana o'sha hozir men ko'ryapman. Birinchisi Jahongir Ortiqxo'jayev ko'rdim.
hakim bo'lib paxta ko'rib o'zini anaqasiga oldi. Mana hozir sizni ko'ryapman. Men muhtaram prezidentimiz nima dedilar o'sha paytda? U galstun yechlar endi. Etikka bir pas yurlaring xalq ichida dedilar. Men nima demoqchi edim? Shu sizdan mana Jahongir Ortiqxo'jayevdan ozgina boshqa hokimlar ham hammalari qiziqishadi. Tuman hokimlari ham ozgina mayli 20 minut butsa kelib yursin, 20 minut. Nima deysiz, murojaat aka? 20 minut degani bu butsa deganim endi ibora bo'lib aytyapmanku. Butsa kelish shart emas. 20 minut bor yo'q shu futbolga. Ozgina yondashib, ularni kamchiliklarini o'rganib, masalan, men o'zim fikrim juda ko'p mahallalarda hozir stadionda qurilgan. Qanaqamiz salohiyatimiz? Jahon chempionatiga masalan O'zbekistonim chiqsa qanaqa biz g'ururlanamiz? Ayniqsa Qashqadaryodan chiqsa-chi? Rahmat. Futbolchilar. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Eng men bilaman, Surxondaryo, Qashqadaryo juda chapqir bo'lar hamma shu yerda. Ya'ni obshi jismoniy, obshi fizik podgotovka. Gapingiz 100% to'g'ri. Haqiqatan musobaqalar o'tkazilayotganligi, xalqni ichiga kirilayotganligi, mahallaga sportni kirib borayotganligi. Yaqinda men Olimpiya zaxiralari kolleji o'qituvchilari bilan gaplashdim-da borib. Video selektor bo'ldi yurt boshimiz huzurida. Keyin borib men gaplashdim, ulardan bir g'oya taklif olay dedim-da. Keyin u domlalar aytdi. Bizga dedi, 5 tashabbusni qilganlariga prezidentimiz tushunmadi boshiga. Nimaga bizga murabbiylar faqat 5 tashabbus qilib mahallalarga borib, rayonlarga borib musobaqalarga hakamlik qilyotimiz? Kim miyamizga urdi bize? Demek prezidentimiz bize de hakiki talentlerde mahalleden, kışlağdan topuşki yöneltirgenliklerden yaşayın. Kim şunu yetti? Aynen yaşayın. Bize dedi, kur dedi, zallan çıkmayı, kalleyizden çıkmayı götürerken mi? Bana bir iş taşabıyorsa neticesi. Hakiki sporcu, hakiki boyaki kızı kadıge, badanıge bor, yigit kızladı dedi bize, talle bor. Mana hozir yangi sport maktablari boshqalar tashkil etilayotganligi ham albatta uni badaniga bo'lmasa, qoniga bo'lmasa, geniga bo'lmasa sportchi bo'lish ham qiyin. To'g'rimi? Shuni hozirdan shuni aytib, bu bor narsa sarmoyasi yo'q, yaxshi iqtidorli futbolchilar qolib ketyapti. Mana o'shalarga biz moddiy, ma'naviy yordam berib, mana men masalan men turibman, mana asab rahbariyati turibdi. Qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Mani hozir bir umidim, o'sha biz oldindan bir loyiha tayyorlagan edik. Ya'ni bizani ham nemis mutaxassislari kelib qarshiga o'pt almashtirib, ya'ni o'zining tajribasini bularga bildirib, bular o'zlikcha navbatida Germaniyaga tashrif buyursa, ko'rsa, akademiyalarga borib ko'rsam, o'sha masalan ta'til bo'lgan paytlarda ta'tilni Germaniyada o'tkazishsa bo'ladi. Biz masalan hamma narsani biz o'zingizga olamiz. Rahmat. Endi nasaf hozir mana bitta yakka yo'g'ana o'zbek futbolini bir nima desam bir dona klubi qoldi deb hisob shunaqa-ku, bir donasi qoldi desam bo'ladi. Ya'ni Osiyo Chempionlar Ligasida shu play-offga chiqdi. Bu degani shu o'zi yuqori saviyada olib borayotgan ishi ham anaqasini ko'raman, deyman. Endi umidimiz katta shu play-offdan ham o'tib olsa, bu yog'i mana hozir iqtidorli futbolchilarni ko'rdim. Inshaalloh bugun o'yindan keyin ham bir gaplashamiz. Zo'ri qani ularni sal bo'lsa ham Yevropaga tortish masalasi. Yevropadan asabga qancha ko'p sarmoya kelsa shuncha yaxshi-da. Qancha bog'lanishadi. Endi buning uchun hokim bu ham qarab turmasa bo'ladi, bu ham qarab xudo xohlasa. Birga yoningizga turib, birga hech qanday masala yo'q. Bo'ldi. Mana Shukrat aka bor, akam bor, birga yashayman. Bugun xudo xohlasa shu yuzimiz yorib qilib, shopir tayyor. Shopir uxlab olish kerak edi hozir. Uxlayapti hozir. Uxlaydi, zabaraga. Dam olib tur, keyin chiqsa bo'ladi. Endi qarang, biz yaqinda hozir O'zbekiston Germaniya forumi bo'lib o'tdi. Abdulla Nigmatovich Ali boshchiligida, men o'zim ham nemis tarafdan bo'ldim, bular hammamiz rasmiyga tushib, juda ko'p katta, juda yirik kompaniyalarni olib keldik. Hozir sentyabr oyida hokimiyat taraflama yana bo'yapti. Bu narsa, hozir men shuni aytayotganman. Agar qattadir
Qashqadaryo oblastida kam ta'minlangan yoki ta'minlanadigan investitsiya kirish bo'ladigan qanaqadir loyihalar bo'lsa, men masalan tayyorman. Nemis, ya'ni to'g'ri Germaniyadan investorlarni olib kelishga. Juda zo'r bo'ladi. Hozir mana o'zingiz ham keyin men beraman tanish anaqasini. Ko'p o'zlari ham osh berdilar bosh vazir o'zi. Men sement zavod ochishdi, o'shda men bilib bo'ldim. Mana yaqinda bo'ldi, 25-iyunda bo'ldi, bir xil 4 kun davom etdi. Ularni hammasi shu niyati ko'proq nemis mablag'ini jalb qilishdi bu yoqqa. Masalan, Qashqadaryoda bor qanaqadir yetishmovchilik var bo'ladi-ku hamma joyda. Har bir masalan Feruz loyihada qattadir bor, anaqasi bor. Mani xonamga qara, mana erkin iqtisodiy zona borki, Qarshiniki aeroport yo'q. Shuncha yo'nalishlaringiz bo'lib, shuncha bilaman, ko'p loyihalar bor Qarshida. Bari shu loyihalardan tashqari futbol unutmasligingiz, o'zingiz mashina o'zi qotdi. Men yana qaytib aytaman, ko'p hokimlar mana o'rni olsa, mashina hokimlar ko'paysa, bizning futbolimiz o'shani rivojlanadi-da. Mani niyatim shu bitta O'zbekistonim, mani jonajon O'zbekistonim. Jahon chempionatiga chiqsa bo'ldi. O'sha sizni ham, meni ham qissam bor bo'lsa, men o'zim juda xursand bo'lib ketaman. Endi bizning azgina nima deydi? Hadiyamiz bor bizada esdalik. Mana komandam bu yil mana Liga Yevropani oldi. Xudo xolasa 10-chida Realni ham yutadi. Duo qilib tursanglar bo'ldi. Mana bir bitta g'amizi, mana hozir do'stonani turib tashab qo'yay. Ha, Eintracht Frankfurt. Rahmat, bo'ladimi? Rahmat, ismim yo'qsiz. Mana hozir bitta narsa loyihalar boshqalar uchun gaplashdik, xudo xolasa o'ylaymizki, mana shu nemis hamkorlarimizni, tadbirkorlarimizni albatta Qashqadaryo viloyatiga jalb qilishga, viloyatda tadbirkorlik muhitini yanada shakllantirishga, investitsiya oqimini kirib kelishga o'zingizda xizmatingizda ayamaysiz degan umiddamiz. Bu albatta hali boshlanishi. Xo'sh kelibsiz Qashqadaryoga. Rahmat. Sog' bo'lsangiz. Mana Qashqadaryoni Shahrisabzni kiyolingizni endi. Bo'ldi, rahmat. Mana shu bu ham mana shu Shahrisabzda kitobda tikilgan Qashqadaryoni o'qib bilan. Qanday yarashishi yo'q. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Taassurotlar bilan bir ulashsangiz. Endi yaxshi, mana hozir bolalarni ruhini ko'tardim, asab tushkunligi tushib qolishdi. Tushkunligi tushish kerak emas, bu futbol. Ozgina hozir yana o'zligi kelib olishadi. Unaqa ochkolar soni bo'yicha unaqa qotda ham emas. Bu yoqda yo'qotish bo'lishi mumkin, bu yoqda yo'qotish bo'lishi mumkin, yana joyiga kelib olishi mumkin. Hozir men bolalarga omad tiladim. Keyingi o'yin Dinamo Samarqand bilan ekan, qoldirilgan o'yin ekan. Bolalar ozgina bo'lsa ham ruhan ko'tardim har taraflama. Bugun ozgina ularga omad yetishmadi, Navbahor kuchli. Xudo xolasa. Rahmat sizga tashrif buyurganingiz uchun. Rahmat. Bu o'yin albatta. Bizlar aytsin, nechun? Da, конечно, shu.